Esselamu Aleyküm Hazreti insanlar. Bugün canlı yayını başlarken biz başdan aytıp qoyay, yaxşı niyet kılganlarga ham, yomon niyet kılganlarga ham ming marotaba bo'lib qaytsin o'zlariga. Haligi haqorat qiladiganlarga ham shunday ming marotaba deb nima qilamiz, sizlar ham e'tibor qilmanglar, kimdir haqorat qilishga urinib bu yerda fikrlarni chalg'itishga uringan bo'lsa, endi qo'l siltab ketaveringlar. Biz asosiy masalada fikrimizni aytaveraylik. Bugun 23-fevral. Bir qancha tarixiy voqealar bor buni atrofida. Shulardan eng muhimi 1918-yil o'sha Qo'qonda Turkiston muxtoriyat respublikasiga hujum qilinganda juda qattiq haligi dashnoqlar qattiq qatlom o'tkazishgan. 25 ming balki undan ham ko'p odamni o'ldirishgan. Qo'qon shunday qabristonga o'xshab qolgan o'sha paytda, ammo o'liklar shunday tashqarida turganda. Bugun endi haligi bizda rus paraslar ya buni ko'rishni istashmaydi. Shu ruslarning topshirig'i bilan dashnoqlar kelgan edi. Dashnoqlar o'zicha yugurib kelgan emas. Ruslarning topshirig'i bilan. Ammo lekin bugun O'zbekistonda eslandimi bu kun? Yo'qmi bilmayman. Har holda O'zbekistonda hozir kechqurun bizda Amerikada mana ertalabki 10:30 bo'lyapti. Menimcha buni eslash kerak. Buni har kuni eslash kerak va buni yillar davom ettirib kelajakda hattoki o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotida ham hattoki buni qatlom deb qabul qildirish kerak. Chunki bu chinakamiga qatlom, ammo aytilmaydi hech qayerda. Juda ko'p ota-bobolarimizni o'ldirishgan o'sha paytda Turkiston muxtoriyatini istagan insonlarni hattoki siyosatga aralashmaganlarni ham ko'plarini o'ldirib yuborishgan. Endi men rahmatli dadamni ham o'lgan kunlari bugun joylari jannatda bo'lsin. Men armiyada edim. O'shanda dadam hech xat yozmasdilar-da. Lekin 23-fevral kuni armiyada bayram edi, sovet paytida. 23-fevral bu sovet armiyasi kuni edi. Shu bayram oldidan bir bayram nimasi o'tkazildi, haligi mashqlari. Shu yerda osmonlarga otilgan, boshqa bo'lgan, lekin qarang, o'sha kun 23-fevral kuni dadamlardan xat kelgan menga armiyaga. Hech xat yozmasdi. Doim singillarimga aytib ular yozishardi. U bu safar o'zlari yozibdilar. Shunday o'qib xo'rligim kelib tursam, bir chechen do'stim keldi. U o'sha diviziyada nimalarni xabarlarni qabul qilib oladigan telegrammani qabul qilib oladigan shunaqa telegramma olib ketdi. Dadang vafot etganlar. Keyin to kelguncha biz kelguncha ko'mishgan ekan, hali qabrni boshida yig'lab qaytib ketganmiz. Bu ham 23-fevral. Mana endi bugun 23-fevralda qancha odamlar Ukrainada hozir uylarini topolmay sarson sargardon, kimdir Rossiyaga ketyapti, kimdir Rossiyadagi ukrainlar Ukrainaga ketyapti. Chunki bugun Zelenskiy aytibdi, Rossiyadagi barcha ukrainlar hammasi tez Rossiyani tashlab chiqsinlar Rossiyadan degan bir farmon chiqaribdi. Xullas, u yerda ham vaziyat yaxshi emas. Amerikada prezidentimiz anchagina bo'shalang bu masalalarda. O'zicha qattiq sanksiyalar qilayapman deb o'ylashi mumkin, lekin ruslarni zihniyatini yaxshi bilishmaydi. Ruslar xuddi bizga o'xshaydi zihniyati. Haligi masalan prezident diktator,
Şu diktatörde kol astıda boy buldu bunlar. Bilesin mi? Onu bütün boyluğunu tartıp olsaydı o diktatörde karşı bulmaydı. Ya dedim, şu prezidentin için canım ben benim hali ki boyluğum dedi. Bunlar öyleydi ki, adamı boylarına sanksiye koysak, onlar bu Putin'in bir yağlı kılışı mümkün uzlar dedi. Yok. Uzbekistan'da yok şimdi. Hani kayısı boyda hazır Amerika etsin şu boyda numaklarımız sanksiyeye koyamız desin. O ayta diye bağırmayayım Amerika engemeni dedi. Ben bu prezidentim için kerevizim bana Hamas'ın beremem devam turavran. Tamam şimdi. Çünkü devamını bilmedi. Zihniyat şuna kadar. Şu zihniyattı bilmem ben kendi şunca illerden bir an şunu ya düşünüşmeydi ya düşünseyim yumuşak sanksiyeler koyu yaptı. Hatta şimdi Amerika ikiye bölündü deyiş mümkün. Bugün bu masalada bana Trump çıkıp durup yaşasın Putin. Bu hakikaten genial ne o demek ya. Şunde masalanı zor hal kıldı. Ben mutlaka onu kollayman deyip çıktı. Trump torkasında Respublikaçılar Partiyası durdu. Ular Kongresli Senat'ta yar mı? Şunun için Amerika'ya bu masalelerde derhal yardım kiladı deyip nema kutuşam kıyın çünkü indi az bir yerde bana şimdi bir bahsler kete yaptı ama lakin Biden özü keskin hareketler kılışı mümkün idi. Azlayın. Nema bilen Rusya bilen münasebatları tuhtaç kerek idi. Elçin çakırıp alış gereydi. Bir de elçin çıkarıp alış gereydi. Umuman Rusya'dan hiç kim kemeydi. Bir de hiç kim varmaydı deyip koysa ana onda Rusya halkı sağ ol deyilik Putin'e basım kılışı mümkün idi. Çünkü ana boylardan, oligarklardan kura o di halk basım kılalandı bir de. Darro mitinglerde çıkışat, namoşlar kılışat. O bu. Bana şimdi riçeklerini topuş gerek idi de bunlar. Ama ligin Putin hem biladı bunlardı hali ki tiz hareket kılalması ligine. Çünkü bir yerde muhakemeden kiyin uçturup nama buladı da. Bugün indi az Trump nama bilen gepleşmemen deyip koydu. Putin bilen namayan Akş Devlet Katibi Blinken hem Lavrov bilen uçraşuğunu bekar kıldı. Ligin NATO'nun azası bana Türkiye'nin prezidenti bugün nima bilan gaplashdi Putin bilan. Aynı baribir şu Moskva aytayapti ya endi. Biz Rossiya Türkiye munosabatlarini muhokama qildik deyapti. Ana ko'rdingizmi? Xullas nima shunaqa. Baribir shu Ukraina ko'proq va ko'proq o'zini xalqiga ishonish kerak. Bizda ham xuddi mana shunday o'z xalqiga ishonish kerak. Mana hozir biz rahbarlar munosabat bildirgani yo'q hali, har holda men eshitganim yo'q. Qoraqalpog'istonda yuribdi. Ammo lekin Qirg'iziston munosabat bildirdi. Qirg'izistonda gaplarni qarasangiz, aylantirib-aylantirib kelib, Putin ham to'g'ri qilgan deb qo'yibdi. Ya'ni har bir mamlakatning ixtiyori boshqa bir mamlakatni tan olish deb shunaqa deb aytibdi Qirg'iziston prezidenti. Nima Qozog'iston xo'p endi biroz nima qilib bayonot berdi, biz bunaqa narsalarni tan olmaymiz falon debdi. Ammo lekin O'zbekiston munosabatini hali bildirgan yo'q. Ba'zilar aytadi, bu yerda tanqid qilaveramiz, natijasi bo'lmaydi deb. Bo'ladi, mana qarang, eng kichkina tanqiddan katta tanqidgacha baribir natijasi bo'laveradi, aytaversangiz. Esizda bormi, bir paytlar Mirziyoyev viloyatlarga chiqqanda hali yaqinda keskin tanqid qilgandik, aytgandikki, sen kolxozga boryapsiz, kolxozga emas, haligi fermerni yoniga boryapsan, qurilish joyiga boryapsan, oddiy odamlarni ichiga boryapsan, kostyum shunday kiyib olib, galstuk taqib olib, yerga borib rasmga tushib kelasanmi deb tanqid qilgan edik. Mana Qoraqalpoqqa boribdi galstuk taqmasdan. Mumkin ekan-ku. Iloji bo'lsa o'sha odamlarni kiyimida yurish kerak, shunday nima qilib. Ana shunda odamlarga yaqin bo'ladi. Xo'p, mana bu to'g'ri savollar kelguncha nimalar edi. Hozir savollar davomida kengaytiramiz bu fikrlarni. Xo'p, Abdumannov Ahadov sudga qancha kelarkin debdilar. Ha, darvoqa ertaga vazir opani yana sud qilishadi.
kaldırılgan idi. Demek bu payshanbaga ertaga kaldırıldı. Menimcha 100 kişiden köp adam bordi. O'shanda ahvolda shuning ham ta'siri bo'ldi. Endi yana ham ko'proq borish kerak. Men ham bir ikki do'stlarimni iltimos qilgan edim. Nega iltimos qildim? Chunki menga ham ma'naviy qarzim bor. Mana shu vazir opalardan oldida. Bizni uyimizdan ko'chirayotgan paytda to'marischilar kelib o'sha yerda namoyish qilib o'tirgan. Ertalabdan kechqurungacha o'tirishgan. Mana shuning uchun men juda qaysi kun yonib turib murojaat qildim. Kecha endi bir nozik odam telefon qildi. Yaxshi odam, juda ham haligi nima? Endi nozik odam deyishim bir 10-15 kishini nozik odam deymanda men. Bular o'sha 90-chi yillarda ham kurashgan odamlar. Va hozir endi yoshlari bir joyga kelgan ozgina gap ko'ngillariga tegadi. Yoki ozgina sal bunday gapirib qo'ysam xafa bo'ladilar-da, shuning uchun nozik odam deyman. Ba'zan mana shu narsani ayting dedilar. Aytmasam xafa bo'lib yurishadi, oxir bir kun aytaman. Keyin yoki mana bu narsani berib yuboring dedilar. Men tushuntiraman, men faqat o'zim fikrlarimni aytayapman. Boshqa odam fikrini qanday bo'ladi desam yana xafa bo'ladilar. Shunaqa bir 10 ta nozik do'stlarim bor. Shulardan biri, ismlarini ham aytay, keling, Rahmatilla aka Zokirov. Juda ham yaxshi odam. O'zbekistonda o'zlari cholg'u asboblari yasaganlar ilgari. Hozir ham endi yasashlari mumkin, ammo lekin nimalari yo'q, sexlari yo'qda. Shuning uchun lekin eng manaman degan O'zbekistonda hamma hofizlariga shu oila tor rubob, dutor shularni yasab bergan. Tarix ham ota bobolari avlodlari bilan. Bu kishining o'zlari yoshliklarida birlikchi bo'lganlar, hozirning yoshlari ancha joyga borib qolgan. Tez gaplashib turamiz u kishi bilan. Juda ham hali ko'p kitob o'qiydilar. Nihoyatda ko'p kitob o'qiydilar. Haligi nimalari ham, tafakkurlari ham nihoyatda keng. Shunaqangi bir ajoyib inson. Men u kishi gaplarini eshitib jarohatlanaman. Ba'zan kim nihoyatda bu odamlar nozik bo'ladi. Sal gapimdan xafa ham bo'lib qolishlari mumkin. Masalan, u kishiga ham aytgandim, Rahmatilla aka, siz ham bir borsangiz degan edim, bora olmabdilar. Ana endi shunaqa xafa, shunaqa xafa bu kishi qayta menga nima qilyaptilarki, yo men qanday bo'ldi shu borolmagandan o'zlarini hech kechira olmayaptilar-da. Bu aytmoqchiman, Rahmatilla aka, mana ertaga borishingiz mumkin. Zaten ertaga boraman deb ham nima qoldiribsiz menga. Mana ertaga bemalol borishingiz mumkin. Agar nima bo'lsa, olib boradigan do'stlar chiqib qoladi, birga borib kelsangiz bo'ladi. Mana shunga o'xshagan juda ko'p do'stlarimiz bor. O'sha nozik do'stlarimiz. Ya'ni bu nozik deganda ba'zilar amaldorlarni tushunadi, boshqalar tushunadi. Men mana bu yerda nozik deb nima qilaman va men uchun ular nihoyatda hurmatli. Juda ham hurmatli. Mana shu insonlarni nozik deyman. Masalan, deylik Nazir Rajabov. Shuni oilasi men uchun juda nozik va hurmat. Men harakat qilaman ularni ko'ngillarini qoldirmaslikka. Yoki mana shu yerda Amerikada 4-5 ta o'zbekistonliklardan shunday bor. Yevropada bor, boshqa bor. Ularni harakat qilaman, iltimoslarini ham, aytganlarini ham hammasini bajarishga, chunki bular vatanimizda oldida o'sha 90-chi yillarda, o'sha paytlarda juda katta xizmat qilganlar, harakat qilganlar, boshqa endi umrlarini so'nggi mana bu oxirgi choragida ularni ko'ngillarini sal haligi nima deydi? Buzib qo'ymay deyman-da. Men mana Boymirza Hayitni shunday nozik odam deb hisoblar edim. Shunday mana hozir endi do'stlarimiz mana shu mening eng yaqin do'stlarim, nozik do'stlarim ham iltimos boringlar ertaga. Xalq dengizdir. Cho'lpon aytgan buni. Xalq dengizda shunday qalb turish kerak. Borib o'sha yerda hech kim hech narsa demaydi. Sudda faqat borib nima qilish. Masalan, bizni sud qilgan paytda ham shu nimalar kelgan.
tumarışçılar, vazir opalar hammasi sudda kelib o'tirgan bizning sudimizda. Necha kun sud bo'lsa, hammasida shular kelgan. O'sha paytda ham juda ko'p odamlar mana shunday kelar edi. Va ularga hech kim hech narsa demagan. Nega kelding? Deb. Sudga kelish bu har bir odamni konstitutsiyaviy huquqi. Mana kechagi nimaga hammasiga men rahmat deyman shu vaziravonani sudlariga kelganlar, hatto viloyatlardan kelishibdi-da otasiga rahmatchilar. Mana bular kaykki vatan haqida qayg'urganlar haqida bular qayg'uryapti. Mana mana shunday ertaga ham menimcha juda ko'p odam o'sha sudga kelishi kerak. Xo'p. Hammaga va alaykum assalom. Adham Salahiddinov debdilar. Salahiddinov bo'lsa kerak. Murod Kuziyev, Alisher Davlatov, Abdumanob Ahadov. Sudga qancha kelarkan deb yozganlari shunga javob qildik. Marsel Peskovni Peskov deganlari endi bu haligi nima Rossiya prezidentining nimasi so'zchisi deydi. Ya'ni bu matbuot kotibi ham deyishadi. Ya'ni uni fikrlarini ommaga yetkazib turuvchi shaxs. Peskovni gapini eshitdingizmi? Rossiya hech kimga qarshi urush ochmagan ekan. Rasmiy odamlar butun dunyoga shunaqa deyishga uyalmaydimi? 16 asrdan beri Rossiya 75 ta urushda qatnashgan. Shulardan 53 tasi narax ko'rmay qotdi. Juda ham to'g'ri, lekin bilasizmi? Peskovni qo'yavering. Peskovga ishongan o'zbeklarimiz qancha? Mana kecha menga izoh yozib qo'ydi bittasiki, deydi siz Amerikani tanqid qilmaysiz, falon falon, nimaga Rossiya hech kimga urush qilmagan, faqat Amerika uchun urush qilgan deb yozibdi. Men hatto Amerikani tanqid qilganimiz eshitmagan bo'lsangiz, u sizni aybingiz. Ammo lekin kerak paytda Amerikani ham tanqid qilamiz, bu yerda hech narsa emas. A siz tanqid qilsangiz debdi FBR sizni nimangizni kavshingizni o'g'irlab qo'yadi O'zbekistonga deb. Ayo men Amerikani 20 yilda men tanqid qilaman kamchiliklarini. Nimaga tanqid qilmaydi? O'zbekcha qilib o'zbeklarga bu yerda hozir nimasini aytaman, hammasini 10 martalab eshitgan. Bugun ham mana so'zimni boshida tanqid qilib ketdim. Kerak bo'lsa tanqid qilamiz, ammo Rossiya dedim, seni ota boboyni qulga aylantirgan. Amerika emas, Rossiya qulga aylantirgan. Seni ota boboyni yerini Rossiya bosib olgan, Amerika emas. Qo'qon muxtoriyatidagilarni qirg'in qilgan Amerika emas, Rossiya. Rossiya bilan qo'shilib kelgan dashnoqlar. Undan oldin qancha-qancha odamlarni o'ldirib, butun O'rta Osiyo bo'yiblab osib qo'ygan, qurboshlarni hammasini osib qo'ygan ruslar. Amerika emas. Ne desangiz boshqa. Yani rusparastlikda endi. Undan tashqari endi o'sha yerda hozir Rossiyaning xavfsizlik idoralariga ishga o'tgan o'zbeklar bor. Ana shular o'ylab o'tirmasdan, boshqa qilmasdan yozaveradi. Nima bo'lsa ham boshqa ularga qolsa shu O'zbekistonni ham qo'shib olsa 6-chi viloyat qilib. Xo'p. Akmal Nazar, Sherzod Musayev. Assalomu alaykum. Rossiyaning taqdiri qanaqa bo'lishi mumkin kelajakda debdilar. Endi kelajakni taxmin qilish juda qiyin, mana bashorat qilib bo'lmaydi masalalarda, ammo lekin siyosiy nuqtai nazardan taxmin qilish mumkin. Mana shu Putindan keyin men o'ylayman, Rossiyada katta-katta, juda katta o'zgarishlar bo'lib ketadi. Mana ko'rasizlar, shunaqa bo'lishi men o'zimcha shunday taxmin qilaman, ammo lekin aniq aytmayman, chunki Rossiya xalqi baribir ular maydonlardan, namoyishlardan qo'rqadigan nima emas, ular chiqib ketaveradi-da. Foreign Intelligence, Jahongir aka, korrupsiyani zudlik bilan tugatish kerak. Sizda taklif bor edi, 17 kishini ishdan olish kerak deganingiz. Shularni eng tepasidagi 3 tasining nomini ayting.
Yani 17 kişinin namını hemen biladı. Hemen biladı. Lekin men mana şehirden açışım mümkün. 6 oyda 6 oy. 6 oyda Özbekistan'da korrupsiyonun 90%'ge tuhtatış mümkün. Mirziyev kelin bana menge. Kelin kelin deydi adamlar. Karı Mirziyev versin menge korrupsiyon idarasını versin. Ve hafsızlığımı tamınlasın. 6 oyda 6 oyda ben korrupsiyonun 90%'ge yok atamam. Kamaladığım 17 adam plus ularda bazı numaraları buluşu mümkün. Tamam. Kanı? Korkadı. Çünkü 17'nin sözünü buluşu mümkün de korkadı. Onge bor olmaydı. Kanı? Mardlik kısım. Halkını kiyin ezazlaydı. Ama lakin şunu başka adam gemeyli. Yani Cihangir indi mahalleyini koyavurik. Şu Uzbekistan'da başka bir adam gemeyli. Etsin ki başla. Fakat men arkayında durumdan isteganingni olasan. Korrupsiya aralashganmi? Olasan desin. Ana ko'rasiz. Qanaqa komissarlar chiqadi keyin. Ilhamjon Mirzaolimov. Rahmat, rahmat. Urush bo'ladiganga o'xshab ketmayaptimi? Debdilar. Shunga qarab ketyapti. Endi o'zi urush bo'layapti-da u yerda o'zi. Nechilda meurush bo'layotgan edi. Hozir endi agar bu tomonga ham o'tadigan bo'lsa, juda yomon bo'ladi aholda. Ukraina endi nima bo'lganda ham bir mustaqil, demokratik davlat. Ama Putin chiqib olib uni Lenin yaratgan deyapti. Ya'ni Lenin bilan Stalinni plani ekan bu Ukraina, go'yoki oldin bo'lmagan ekan. Aslida Ukraina Rossiyani qo'shib olaman deb talab qilish kerak. Veliki Rus degani o'sha Kiyevda Ukrayna talab qilishga men Rossiyani o'zimga qo'shib olaman deb. Ana unda mantiqan, tarixan, haqiqatan to'g'ri bo'ladi-da, lekin hozirgi Putinning gapi teskari. Baxtiyor Vohidov, Qidir Nazar qoyilman debdilar. Qidir Nazar domlani aytayotgan bo'lsa kerak, Alloh qulifdi. Men ham qoyilman shu odamga, haqiqatan jasoratli odam. Esmeralda Melisa, oxirgi bir haftada blogerlarni tazyiqqa olish va hibs qilish ko'paydi. Bunaqangi lutvozlik Karim davrida ham yo'q edi. Karim davri nisbatan yaxshi edi. Esmeralda Melisa, yo'q, gapingizga qo'shilmayman. Karim davri yaxshi emas edi, bundan battar edi. Karimov davrida blogerlar chiqib gapira olmasdi. Bitta yarim odamlar gapirardi, boshqa qilardi, lekin Karim davrida eshitmay qolardingiz blogerlarni, boshqasini olib ketib tiqardi. 50 ming, 40 ming odamlar qamalib ketgan ko'p paytda. Shuning uchun Karim davrini yaxshi deyish kerak emas. Karim davri yomon edi, bugun undan ham yomon deydi. Ana shunda siz bilan bizda haqiqiy boyagi fikr do'stligimiz davom etadi. Lekin Karim davrini yaxshi dedingizmi? Men qo'shilmayman. Karimov davrida bundan 100 barobar yomon bo'lgan. Gap shundaki, ochilmayapti. Ochmayaptilar. Na Mirziyoyev ochyapti, na Karim bilan ishlagan ziyolilar bir narsani yozyapti, na boshqasi. Ya'ni shu Karimov yaxshi deb tursak, o'zimiz ham oyoqda turamiz. Bo'lmasa kaltak bizga ham yetib keladi deb yopib turishibdi. Agar u ochilsa, bilasizmi? Ehe, dahshat. Azam, endi albatta O'zbekistonda keyingi paytda mana shu blogerlar nima bo'layapti? Endi mana o'sha Sattoriydan boshlandi, undan oldin, undan keyin hozir endi Qashqadaryoda, mana boshqa joylarda, lekin blogger xalqni himoya qilayotgan bo'lsa, xalq ham blogerni himoya qilish kerak-da. Gap mana shunda. Bizda endi teskarisida, masalan, menga xat yozadi, deylik Mirziyoyev mana bunday deydi bittasi. Bo'ldi, ertaga shuni men aytaman deyman-da. Shu meni otimni aytmang deydi. Endi men uni otini aytmasam uydirma bo'lib qoladi-ku bu gap. Qayerdan olding sen? O'zbekistonda emas, qayerdan bilasan deydi menga. Chunki muhim gap. Juda muhim gap. Ammo lekin uni oti hech bo'lmaganda otini aytishim kerak. Bo'lmasa u yolg'on bo'lib chiqadi, ko'rdingizmi? Endi
Odamlar mana shunday blogerga borishadi. Mana shu mashina masalan ko'tardikda o'zlar shib ketib quyon bo'lib ketishadi. Endi bunday bo'lmaydi. Blogger sizni himoya qildimi? Siz ham uni himoya qilishingiz kerak. Sizni qarzingiz, sizni burchingiz. Inson hayotidagi har bir daqiqada kimdan qachon qarz bo'ldi? Qanaqa qarz? Ma'naviy qarz, moddiy qarz. Bular hammasini mana bu yerda saqlab yurish kerak. Ana men sizga bu aytdim, 30 yil oldingi ma'naviy qarzimni aytdim, men shuni o'ylab yuraman doim. Shunga qayta javob qaytarish kerak. Qarangki, shu blogerlarga blogerlar bordi, masalan o'sha Sattoriyda ko'rdik, ammo lekin xalq ko'tarilib kelmadi. 1000 kishi, 10 ming kishi uni blogerni foydasi tekkan odamlar bor edi, qancha odamlar bor edi foydasi tekkan odamlar. Yo'q. Hamma ketadi. Jimgina bo'lib. Shuning uchun baribir o'sha blogerlar, baribir o'sha fidoilar. Ularni himoya qilish kerak, albatta himoya qilish kerak. Endi to'g'ri, hukumatda blogerlar bor, bu yerda ichki ishlarda blogerlar bor, xavfsizlik xizmatining blogerlari bor, ularni ajratib olish kerak. Foreign intelligence Rossiya sanksiyalarga oldindan jiddiy tayyorgarlik ko'rgan. G'arb Rossiyaga nisbatan rosa yumshoq. Hozir ham umuman olganda Rossiya sanksiyalarini ilib qo'ygan. To'ppa to'g'ri. Juda yumshoq. Hatto men shunchalik qalbi yumshoq bo'lgan men bo'lsam Biden joyiga qattiqroq yana ham sanksiyalar qo'yardim va bu sanksiyalarni oldindan qo'yish kerak. Maqsad nima? Maqsad shuni oldini olish. Hozir Amerika aytayapti, boshqalar aytayapti, biz urushni oldini olish debdi. Urushdan oldini olish uchun sanksiyani urush boshlangandan keyin qo'yish kerak emas. Urushdan oldin qo'yingki, u kirmasin o'sha yerga. Yo'lini to'sing. Ana shunda bo'ladi-da. Ana Andijon voqealarida ham nima g'arb, boyagi Yevropa ittifoqi, boshqalar sanksiya qo'ydi. 12-13 kishiga qo'ydi. Nima bo'ldi? Bir tinga ham qimmat sanksiyalar edi. Bir tinga qimmat mana shu inoyatib, mana shu Almatov, mana shu Eshmat, mana shu Toshmat, mana shu Eshshakov. Ana shularga hammasiga qo'ydi. Kim yo'q bo'ldi, ketdi. Nima bo'ldi? O'sha paytda o'zida yo'q Almatov Olmoniyaga bordi. Unaqa sanksiyalar bir tin. Ular ishlamaydi. Obid Begimov, Jahongir aka, Amerikada partiyalar soni nechtadan tashkil qiladi? Yani Amerikada 1000 ta partiya tuzishingiz mumkin. Bitta odam ham partiya tuzishi mumkin. Ammo u partiyaga odamlar jalb qilishingiz, ko'pchilik bo'lib borib saylovga kirish qiyin. Ya'ni juda ko'p xarajat ketadi, juda ko'p pul ketadi. Shuncha ancha qiyin. Masalan deylik, ikkita muhim partiya bor. Ana shu partiyaga juda ko'p odamlar a'zo bo'lgan allaqachon. 20% odam kirmagan ikki partiyaga, bular mustaqil odamlar. Ya'ni mustaqil partiya ham bor. Istasa unga ham ovoz beradi bu odamlar. Istasa bu partiyaga, istasa u partiyaga, yana yashillar partiyasi, yana bir nima partiyalar chiqadi, ammo lekin juda qiyin. Bu yerda juda katta pul kerak. Har bir shtatda ro'yxatdan o'tish kerak. Har bir shtatga borib, ariza berib, o'sha ro'yxatdan o'tish kerak. Buning uchun atrofda ko'p odamlar bo'lishi kerak. Odamlar shunchidan o'ylaydi, boshqa partiyalar qilsak natija bo'lmaydi deydi-da, shu mavjud partiyalardan dasturiga qarab turib, shu bittasiga ovoz berib qo'ya qoladi. Va menimcha qaysi bir ma'noda ham bu ham to'g'ri, lekin hozirga kelib kulminatsiyasiga kelib qoldi. Ikkita partiya ham teng odamlarni to'plab qolgan. Mana shu saylovga kirsa, ba'zan qarang, shuncha 334 million odam bor Amerikada, saylovning natijasi 4-ta, 5-ta ovozga taqalib qoladi. Qayta sanashaveradi, sanayveradi, balki to'g'rilab ketar, balki u bo'lar deb, yo'q, shunchalik bo'linib qoldi. Shuning uchun ham hozir aytishyapti, bir uchinchi partiyaga nima kerak, ammo
Belki, belki yani üçüncü parti hem çıkışı mümkün değil. Trump da Respublikacılar kursatmasa o yanıp da partiye kılıp çıkışı mümkün. Herhalde katta puldorlar atrafda adamlar toplap maksa buladı ve adamlar pul veriş gerek. Azalan delik Demokratik Parti'ye saylava kre yaptı mı? Müracaat kıladı. Biz kullaysalar mı? Kullaysalar biz 1 dolardan, 2 dolardan, 3 dolardan partiyamızga yordam kılıylar. Namzadımızga yordam kılıylar dedi. Ya ki onu sevmeyi tadı. Ana şimdi kim mi gayası yakışı bulsa uşa tamam gelin mi? Bayağı yubaradı. Yani bu kuddu alıge sport. Karta oyunu de, kumar de, de bu kuddu. Kayır ki çıksanız şunge kuraşasız. Yani 1 dolar koysayan bu oldu. Bu yutsun deyip dura vuradı da adamlar. Başına kengi bir daha halat Amerika'da. Kaddafi hakkında yapıp birin dediler. Yani Kaddafi özüge özü kılıp ketti. O yani bir katta diktatörüydü o. Şimdi en dünyanın en boy joyda diktatör bugün ve yaşlı da üçüncü dünyanın kuramandı deyip arzu kılgen. Üçüncü dünya yani onun yeşil kitabı var. Yeşil kitap diyen kitap çıkarken okuyan mal kitaptı. Uzbekçe çıkan şu kitabı 80. yıllarda. 85-86. yıllarda Uzbekistan'da Uzbekçe çıkan Kaddafi'nin yeşil kitabı. O sosyalistik dünyaya emmez, kapitalistik dünyaya emmez. Yani sadda kılıp etken de bugün Mirziyayev'de mahalle bay diyen var ki. Yani şimdi mahalle bay kılıp kuramız diyen. Yani etken ki mahalle bir grup saylaydı. Ki şu mahalle vakillerini yuvaradı Tuman'a. Bayağı mahallenin kengeşi de. Tuman'a geldi ki Tuman özünü kengeşiden vilayetke yuvaradı. Anmadan yuvaradı. Kim vilayet özünü kengeşiden yukarıya yuvaradı deyip maşına kengi bir narsanı tuzaman degen. Lekin umurunun ahırda cüdem diktatörü ilan etti. Uziyem, oğulları ya. Çal, kurakta durmayı digen hareketler, kurakta durmayı digen işler başına akıldı ve ahırı da Kıtay bilen 2 milyar mı dolarga kural alış şartnamasını tüzdü. Bana şu neyse Fransa'ya yokmadı. Fransa bilen gelişmeye kaldı ki ve Amerika başkalarının Fransa'yı kolladı. Neticede ki onu uzun adamları şehirde adamları vurup bayağı da dabdalasını çıkarıp yok kılıçtı. Amerika'ya bir yerde kırdı ama lakin şu Amerika'nın bir elçisini öldürüştü bir yerde. Elçihanası gel Bengazi'de elçihanası gel ot koyu bir barıştı. Majnaka bu kettiğinde elbette yani tinçiydi. Şunday bo'ldi. Masalan, u yerga yo'q, o'sha paytda o'q yog'dirilganda ham men o'z fikrimni aytganman, shu noto'g'ri bo'ldi. Juda qattiq haligi nima bo'ldi, uni qandaydir boshqa yo'llar bilan hal qilish mumkin edi. Ya'ni xalqni boshiga o'q yog'dirmaslik kerak edi deb o'z fikrimni o'sha paytda ham ochiq aytganman. Xo'p. Elyor, Elyor. Assalomu alaykum. O'zbekiston kelajagi bormi, surish kerakmi debdilar. Yani geleceği var mı yok mu sizge bağlı. Eğer siz kendinize ayağı izni müstakem kuş yıllarını tapsanız ve kuraşsanız elbette ki geleceği bulan. Sürüş gerek kaçan? Kaçan hayatınız tehlikeye bulgen bugün de. Mesela bizi hayatın öldürüş hakkında, ölüm farmağını çıkmagen de biz gitmezdik. Şu ölüm farmanı çıkkandan ki uz kulağım bile işitkandan ki karnefti yapını ana ondan ki ben hiç bana gene ballarımı kutkazışım gerek ve taşkardan durup kuraşımı devam ettirişim mümkün deyip ketken mi? Hazır gidekken şaratlar bulsa yok gitmezdim. Akval ham rayıp hammage Bukhara'dan salam dediler. Bukhara'yı şerifke ham salam. Xo'p, foreign intelligence yana odamlarni shu qadar joniga tekkanki hattoki SSR bo'lishiga rozi bo'ladigan rusparas odamlar bor, faqat amaldorlar kemiryapti, oddiy xalqqa hech narsa yo'q. Albatta Karim paytda ham shunday hech
Tohir Yo'ldosh kelsa ham mayli degan odamlarni eshitganmiz. O'zimga intervyu bergan shunday odamlar. Amerika ovozida ishlaganimda intervyu olganman, odamlar aytgan jonimizga tegib ketdi. Kim keladi, Tohir keladimi, Jumas keladimi, Balos keladimi, Battari keladimi, o'zgarsin. Deganda shunaqangi bir nima bo'lgan. Endi albatta o'sha hozir endi harakat qilish kerak, hech bo'lmaganda Karimov davridan yaxshiroq bo'lsagina xalq ishonadi. Buni uchun Karimov davrini ochish kerak. Mirziyoyevni fundamental xatosi mana shu. Kechirilmas xatosi mana shu. Asrlardan aytiladigan xatosi mana shu. Karimovni jinoyatlarini yashirayapti. Gyuchimen. Assalomu alaykum Jahongir aka. Putin endi qanday yo'l tutadi? AQSh yana qanday sanksiyalar qo'llaydi? Endi hozir faqat o'sha nimani shimoliy oqimni mana to'xtatishdi. Bu odamlarga sanksiyalar qilyapti. Menimcha keskin Putin o'ziga sanksiya qilish kerak edi va Rossiyaga nisbatan. Keskin qilish kerak edi, yopish kerak edi. Diplomatik aloqalarni uzish kerak Rossiya bilan. Mutlaq uzib tashlash kerak. Nima? Rossiya yasha olmaydimi? Yashaydi. Ammo Rossiya bularsiz yasha olmaydi, boshqalar yasha olmaydi. Chunki iqtisod tushib ketadi, xalq oyoqqa turadi. Boylarga qilayotgan narsasi. Putin aytadi, ha, ana yoqdan ol dedi. Bu yoqdan olasan, ol dedi. Hozir neftni sotyapti-ku, neft juda qimmat. Ol, butun dunyo kelishib olmaslik kerak neftini. Ana shunda u bunaqangi diktatorlarni o'tkazib qo'yish mumkin. Bo'lmasa, bugun menga tegmayapti-ku deganlar ertaga unga ham tegadi. Hozir misol uchun mana ikkita respublikasini o'zini respublika deb e'lon qilgan joylarni oldi. Donetsk bilan Lugansk, to'g'rimi? Hech qanaqa natija bo'lmadi. Ertaga Ukrainani ham bosib olsa, misol uchun. Nima bo'ladi? Yana shu sanksiya. Undan keyin nima bo'ladi? Xo'p, Boltiq bo'yiga tegmaydi NATOning a'zosi, chunki NATOning 5-chi moddasi bor. Nariyoqda 15 minutda olib qo'yadi qolgan respublikalarni hammasini. Bugun hammasi jim o'tiribdi. Mana unda ko'rasiz. Yana qaytadan imperiyani tuzaveradi. Bugun diktatorlarning kallasida bitta fikr bor. Ular ahmoq emas. Hech qaysi ahmoq emas. Ular biladi tarixan faqat va faqat hamma xalqlar, dunyoning hamma xalqlari, hamma mamlakatlarida imperiya qurgan odamni e'zozlashadi. Boshqalarning yerini bosib olib, davlatini kengaytirgan odamni e'zozlashadi. Va shu bosqinchini albatta tarixan buyuk deb hamma o'shanga sig'inadi. Bu Amerikada ham bor, Yevropada ham bor, Rossiyada ham bor, O'zbekistonda ham, O'rta Osiyoda, Xitoyda ham, hamma joyda. Dunyoning kasalligi bu. O'shaning uchun Putin tushunadi, men hozir Rossiyani qancha kengaytirsam, men buyuk bo'laman, Pyotr birdan keyingi buyuk odam bo'lib qolaman degan narsa bor mana bu yerda. Buni ahmoq deb o'ylamang. U biladi qolganlarni 15 minutda olib qo'yadi. Ammo lekin Ukrainani ololmasdi. Butun diqqatni shuning uchun buyoq qiladi. Belarusiya cho'ntakda allaqachon. Agar Ukraina ham hozir bu yerda ham masalan bir yo'llarini qilib hokimiyatni o'zgartirib o'zini odamini qo'ysin, ana ko'rasiz bitta yig'ilish chaqiradi-da, e'lon qiladi. Qani kim g'ing deydi? Hech kim g'ing deya olmaydi. Ana shuning uchun ham bugun imkoniyat odamlar kelajagini o'ylash haqida. Marsel, ba'zilar o'sha paytdagi Saakashvili hukumatni yomonlaydi. Mening fikrimcha u Gruziyani ko'targan va tanitgan odam. Siz qanday fikrdasiz? Mening ham fikrim shu. Saakashvilini qadriga yetmayapti Gruziya. Gruziya xalqi shuncha yaxshilik qildi, qarang. Shuncha o'zgarish qildi, reformalar qildi. Bu kelgan paytda butun xalq oyoqqa turish kerak edi. Ammo mana qamoqda oshlik qilib o'tiribdi. Xo'p, Shohrux Abdu Ahadov.
Oxirgi savol olaylik. Assalomu alaykum. Nimaga saltanatni o'zgartirdingiz debdilar. Saltanatni nimasini o'zgartiribman? Tushunmadim. O'zgartirganim yo'q. Saltanat davom etyapti. Va tahririy o'zgarishlar. Masalan, birinchi e'lon qilgandan keyin hozir kitob holiga keltiryapmiz-da. Tahririy o'zgarishlar bo'lishi mumkin, ammo lekin jiddiy o'zgarishlar yo'q. Savolimni mayli bitta oxirgi mana bu savolni olamiz. Foreign intelligence xalq undan umuman rozi emas. Korrupsiya battar avj olib boryapti. Ahvol o'nglanishiga, rivojlanishiga ham umid yo'q Jahongir aka. Bularga gap hayf. Men ishonmayman ertangi kunga debdilar. Ana bu narsa fojia Mirziyoyev uchun ham, uning hukumati uchun ham, ana u o'yinchoq parlament uchun ham, o'yinchoq deputatlar uchun ham bir oddiy o'zbekning mana shu gapi ular uchun fojia, ularning fojiasi, ularning mag'lubiyati, ularning o'limi. Yana bir marta o'qib beraman. Xalq undan umuman rozi emas. Ya'ni Mirziyoyevdan deyaptilar. Korrupsiya battar avj olib boryapti. Ahvol o'nglanishiga, rivojlanishiga ham umid yo'q. Jahongir aka, bularga gap hayf. Men ishonmayman ertangi kunga deyaptilar. Dahshat mana. Bir o'zbek mana shunday desa, dahshat. Men bo'lganimda iste'fo berib yubordim prezidentlikdan. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.